İctimai tarmoqlarda katta Farg'ona kanali bo'yida bolam deb dod solayotgan otaning faryodiga ko'zingiz tushgandir. Abdulaziz ismli 17 yoshli yigit aynan mana shu katta Farg'ona kanalining mana shu qismida cho'kib ketgani taxmin qilinmoqda, aytilmoqda va hozirda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari undan tashqari ko'ngillilar ishtirokida bu yerda qidiruv ishlari olib borilyapti. Havo harorati juda ham sovuq. Umuman olganda tashqaridagi harorat 7 gradus sovuq bo'ladigan bo'lsa, suvdagi harorat bundan 3 barobargacha sovuqligi aytilmoqda. Lekin mana shu havo harorati minus darajada bo'lishiga qaramasdan xodimlar umuman ishni tashlab qo'yayotgani yo'q. Mana 12 kun davomida mana shu yerda qidiruv ishlari olib borilmoqda. Hattoki bu yerda ko'rishingiz mumkin. Xodimlar o'zlarini mana shu qidiruv ishlarida sovuq qotib qolmasliklari uchun olov yoqib, o'zlarini isitishyapti ham va maqsad bolani tezroq topish. Va hozir mana ko'rib turishingiz mumkin, bu yerda g'avvoslar tushirilgan, suvda qidiruv ishlari olib borilyapti. Ustasi bo'lgan ekan, endi bilmayman, men endi uni hali topib olaylik, men unaqa narsaga bosh qatirganim yo'q hali. Men faqat oldin topay, uni ekspertiza aytsin, nima bo'lgan, biror joyi tan jarohati bormi, yo'qmi, unga qarab turib ma'lum bo'ladi. Hozir asosiy maqsad. Asosiy maqsad shu bolamni topish. O'ligini bo'lsa ham bir bag'rimga bosish xolos, boshqa hech narsa emas. Shu boshqa hech qanaqa bir shu menga shu suvni quritishga kerak bo'lsa yordam beringlar. Shu shuning uchun men internetga chiqib va bularga iltimos qilib haligi nima qilgandim. Shuning uchun chiqaruvdim. Siz eshitib turgan rahbarlarga nima demoqchisiz? Yo'q, rahmat. Qo'ldan kelgancha ular ham yordam beryapti. Yo'q, men so'ragan narsani qilib berishalmadim. Nima suv? Shu suvni quritish kerak bo'lsa. Shu xolos. Shunda osongina bular ham qiynalmaydi, mana u bolalar ham bechoralarni qarab turishini. Suvga tushyapti, chiqyapti bularga ertaga desa bular ham axir ming davlat o'zi tanlab ishga kirgan taqdirda ham o'sha havoni qarang. Bu 3 barobarga o'tar ekan, yana suvni oqimi tezligi ham o'shada. O'sha uchun meni eplasholmayapti ham, suv tay oqizib ketyapti. Bu oson narsa emas, bularni ham to'g'ri tushunish kerak. Rahmat shunchalik, misol o'zini jigaridek oqtarishyapti. Hatto mo uchastka boshlig'i, kanalni boshlig'i Absamat aka ham nihoyatda katta yordam beryapti. U ham zo'r, mahalla ko'y ayniqsa. Hech narsaga bir anaqa qilishmay, kechqurunlari kerak bo'lsa postga chiqishib yordam berishyapti hammasi, rahmat. Shu suvni quritish bersa, shu tof olsam, shu bo'ldi, shu bir marta barimga qo'ysam, armonim qolmaydi, shu xolos. Qutqaruv ishlarida faqat shu suvni ko'pligi, shu xolos, shu xolos. Lekin hozir aholi ehtiyoji uchun bu suvni deyarli kerak yo'q. Endi hozir endi men bilmayman, endi balkim fermerlar yo'qib qo'yayotgandir. Yo'q, ja u darajada misol nima bastur, endi bilmayman. Inson hayotdan az emas. Ana shu to'ppa-to'g'ri. Endi men kichkina odamman, nasiya deyishga ja kattalarga o'shuncha iloji yo'q. Shu ularni chaqirdim, kelinglar, menga shunaqa chiqaringlar, bir xalq ko'rsa, shu kattalarga insof berib qolar balkim degan niyatda shunaqa chiqardim. Albatta. Shu men maqsadim shu suvni pasaytirib berishsa. To'g'ringiz oxirgi marta qachon ko'rgansiz? Telefonda o'sha kuni yetdim, men ko'rdim. O'sha kuni yetdim, emas, aeroportga chiqib ketayotganimda ko'rdim, faqat telefonda. Holat qanaqa edi? Holati yaxshi edi, yaxshi turuvdi. Hech qanaqa o'zgarish sezmadim. Yo'q. Unaqa o'zgarish, balo, unaqa narsa yo'q edi. Ishim bilan samolyotga chiqdim, keyin internetim o'chdi. Nima sabab bo'lgan bo'lishi mumkin bunga? Endi unisini ko'p ham bilolmayman men. Sizni taxminlar. Endi kim biladi, endi sevgan deyapti, bir balo deyapti o'rtoqlari. Men aytyapman, hali unaqa narsaga boshimni qatirganim yo'q. Oldin shu top foli, keyin bosh qatiray unaqa narsalarga deb. Umuman unaqa narsalar o'ylaganim yo'q hali. Abdurasul yosh necha dedi? Abdulaziz deb 16 ga kirgan, 2004 da. 6-fevral 2004, 6-fevral. Eng katta o'g'lim, bitta o'g'lim edi, ikkita qizim bor, bitta o'g'lim. Endi qizim bor, ikkita qizim bor, endi o'g'illardan o'g'lim. Rahmat, qidiruv ishlari xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Iloyim. Biz ham mana shu o'zimizni qo'ldan kelgancha hissamizni qo'shamiz va o'zimizni obunachilarimiz bilan birga o'sha harakat qilamiz. Iloyim. Qo'limizdan kelgan yordamlarni berishga.
Sultayda. O'ta tez. Mana shu imkonlar asosida suvda qutqaruv ishlari olib borilyapti. Sultayda mana yurganingizda paypaslar qidirishga harakat qilasizmi? Albatta, shu imkonlar asosida shu orqali, chunki loyqa sababli videomasi kam. Ko'rish qobiliyati. Kungacha necha metr qismini qidirishga erishdinglar? Kanal. 1-2 kilometr imkon darajasida qidirib boryapti ishlar. Tamomil natijaga erishildimi? Yo'q. Hozirda qidiruv ishlari olib boryapti imkon darajasi, chunki hali aytayotganimdek suvda vidimiz kamligi, loyqa sababli, oqim tezligi sababli suvda havoni haroratiga ham inobatga olsak imkon darajasida qiyin vaziyat. Suvni ko'pligi qiyinchilik tug'diryapti. Kasbimiz shu imkon darajasiga harakat qilib xudodan so'rab tushuramiz. Oldin shunaqa oqqan holatlar bo'lganmi? Albatta. Shunda suvlar tushirilganmi? Mas? Shunda suvlar tashlanganmi, kametrilganmi? Albatta, kametrilgan. Hozirgi paytda kametrilgan. Asosiy endi suv bo'lganligi bilan aholiga ko'p istimoli dehqonchiligiga kerak bo'lgani uchun bu endi kametrilish kam. Hozir yoz mavsumi, masalan, suv juda ham kerak emas-ku. Qish fasli. Qish fasli. Yani imkon boricha kametrishim. Yani agar suv kametrilsa sizlarga foydasi bo'ladimi, topish osonroq bo'ladimi? Albatta, imkon darajasida shu suv bosimi ham kamayadi, keyin ko'rinish qobiliyati ham osha suvda. Oqim ham tez bo'lmaydi, chunki suv bosimi kamayganligiga. Rahmat. Albatta, havo haroratini keskin sovishi va mana shu qidiruv qutqaruv ishlarini qiyinlashuviga yana bir asosiy sabab suv sathini balandligi. Ya'ni agar mutasaddilar bunga e'tibor qaratsa, tezroq shu suvni kametrilsa 4 soat ichida kamayishi mumkin ekan va 1 metrlik suvda ko'rish qobiliyatimiz ham yaxshilanib, tezroq topishga erishishimiz mumkinligi haqida aytishdi. Albatta, biz shuni yuqoridan mutasaddilardan iltimos qilib qolamiz. Bizning birdan-bir murojaatimiz va iltimosimiz, talabimiz mana shu Abdurasulni jasadini bo'lsa ham otasi topishini tezroq ko'rishligini xohlayapti. Shuning uchun iltimos qilardik. Mas'uliyatli mas'ullardan, ya'ni sizlardan juda ham iltimos so'raymiz. Shu suvni sathini iltimos tezroq to'xtatsak, bugun hozir mana ob-havo qanday bo'lishidan qat'i nazar aytilyapti. Inson omili, inson faktori albatta hamma narsadan muhim deb bilaman. Chunki mana shu dehqonchilikka va yozgi kunda bugun hech kim hech qanaqa ekini, hech qanaqa bir maydoni qurib qolayotgani yo'q. Shuning uchun ham qattiq so'rayman mana shu suv sathini kametrishlarini iltimos qilaman. 200 km kanalda bu uzunligi 200 km'dan oshiq. Dukur bor. O'zbekiston beshara hudud oralig'ida dukur bor. Shu dukurdan hozir 6 kuba suv o'tyapti. Agar o'sha qurib qoladigan bo'lsa, muzlab qolish ehtimoli bor. O'shaning uchun biz to'liq quritganimiz yo'q. Endi hozir viloyat bilan kelishdik. To'liq tumanni suvlarini oldik past tomonda. O'sha tomonda to'ldirib turamizda, to'ldirib turamiz. Hozir tepadan 40 kuba suvni olib tashlaganmiz. Bu kuni 30 kuba suv olgandik. Olayotgan 80 kuba suv olayotgan bo'lsak, o'shanda 50 kubaga tushirgandik. Endi hozir tepa tomonda 30 kuba suv qoladi. Mana shu yerda 1 metr qoladi ertagalikka. Qancha soatda shu bo'ladi 1 metr? Endi kecha yetib kelish 15 soat. 11 kundan bir qidirilyapti shu, lekin shu shunday ertaroq shunaqa qilib tushirishlar. Tushirib berildi, 3 marta tushirib berdik. 3 marta tushirib. 3 marta tushirib berdik. Suv garizont tushirdik, mahrumni otalari bilan ham bog'lanib turibmiz. Endi kanalda kengligi 40 metrdan oshiq, chuqurligi 4 metr. Endi imkoniyat darajasida o'sha yerda biz imkoniyat darajasida tushirib berdik, inshootlarimiz muzlab qolmasligini ham ta'minlayapmiz, hisobga olyapmiz. O'shaning uchun demak, biz o'sha bir 20 soatda ertaga tashib bersak, 1 metr suv qoladi bu yerda. Xudo xolasa ertaga shunaqa bo'ladi. Ertaga o'shanga hozir MTS bilan ham gaplashdik, mahalla bilan ham gaplashdik. Imkoniyat darajasida ertaga maksimal ko'rib olamiz. Keyin yana suvni ochmasak bo'lmaydi, chunki inshootlarimiz muzlab qolsa, aholi xavfsizligini ta'minlashimiz ham bizning vazifamiz. Keyin yana muzlab qolsa, bu shunday boradiki, kanal borib turib, dahana soyida tayidan o'tib ketadi. Endi u joylar qurib qoladigan bo'lsa, ichkari muzlab qolsa, keyin suv borsa, u joyda dimlanib qolsa, dimlanish hosil bo'lib xof paydo bo'ladi aholiga. Buni ham hisobga olishimiz kerak. Biz imkoniyat darajasida tushirib, imkoniyat darajasida yordamini beryapmiz. Hozir endi bugun maksimalga tushirdik. Endi viloyat to'liq suvini
bekittik. Çünkü bu tamamlarda nimalar bo'lyapmiz. Yerga bordimi? Ha, bormaydi. Borgan. Bo'shatinglar. Yo'q, yo'q, qo'yavering, qo'ying, qo'ying. O'zi Natashka totiladi o'zi. Tushiring. O'qizgancha tushiringlar, o'qizgancha. Qani. Qarang, qo'lingizdan chiqib ketmasin ja. Bitta tikib, qarang turibdimi? Demak, qop qari o'rtaroqda, bitta qop bo'shatiladi. Qopana, qop qatdimi? Tashakmi? O'z vadalasi tushib buni tushab ko'rsinchi, cho'kdimi, cho'kmadimi? Agar borib kelarsa, shu bilan, shu bilan 100% qolib qarab. Bo'ldi, bo'ldi. Oy, kattalar bir duo qilib qo'ylar ey. Qo'ylar bo'lmasin. Ana Alloh akbar. Seni qo'yib ketganda qushibsiz bu qura. Boshlab ko'raman. Telefonni bering,
Hani çökelersin, çökelmesi çok iyi yani. Tekeler, işte şimdi pasta oldu. Pasta öyle katırsa, hemen tutursa. Pasta? Evet. Pasta. Çökelmeye çıkın. Abro, oldu mu? Taş verelim mi? Havoyuz bor. Zinat kalan? Yok, kiyimde. Kırıp, kırıp. Tükmanı ezin, kırıp buldu. Ezin şunu, şunu. Jilet bitiyor, kola çıkıyor. Çıkıyor, çıkıyor. Çıkıyor. Menga beradi, menga beradi qaytaradi signal. Arqon tushadi, ketdi. Arqonni boraqanda. Şinel, şinel, şinel. Akala qolganlar tashqariga sal chiqib olaverasizlar endi. Şöyle tashqariga. Thank you.
vaziyat da bu lan. Balan. Yo arkamı soğuttu da. Yo arkamı soğuyor. Hayat oza. Ortaya bari indirdim. Ne yapıyorsun? Ha. O hatta ilantır vardı. Okum tez oldu. O şu portu keti yaptı da. Ha o şu nişo bana büyüsün kere mi? Sıra bunun yürüyüşü değil mi? Abro. Yemosa takasıda. Ha? Oxirgi marta ko'rganlar bilan gaplashdinglarmi? Oxirgi marta do'stlari bor. Ha, do'stlari shu kuni bo'lgan ekan-u, endi uni oxirgi keyin chiqib qoldi. Qurdoshlari u ham. Ular bo'lsa bloq qilib qo'yadi. Uni eshitib, keyin chiqib keldi. Ya'ni endi faqatda tushgani bo'ladi. Gürce lotkan çıkarıp yükle veriş gerek. Lotkan çıkarıp yükle veriş gerek. Lotkan geliş. Abu, bol lazım ana. Boyla yoşla. Lotkan işledik ya. Ama özü işlemedi. Lotkan yapıyorsun ben. Aynen ben. Bunun yolda tanışları, dostları var. Az bir yolda dostlar. Dostlardan. Bunun dostları. Sen kullardın o zaman. Salarda bo'lishi katta Farg'ona kanalida birinchisi emas. Avval e'tiborlagan bo'lsangiz, o'tgan yilgi avgust oyida ham ikki nafar bir erkak va ayolni Farg'ona katta kanaliga cho'kib ketgani haqida xabar bergan va ularning jodalari 3 kun o'tib Farg'ona kanalini Bekbachcha mahallasidan o'tgan qismidan topilgandi. Hozirda qidiruv ishlari olib borilayotgan joy esa Yazyovon tumanida hisoblanadi va bu mavzuni nomi mahalla nomi Bo'tqachi deb atalar ekan. Aynan mana shu Bo'tqachi mahallasida bola o'zini suvga tashlab yuborgani aytilyapti va shu sababdan ham hozirda bu yerda qutqaruvchilar ham ko'ngillilar ham qidiruvchilarni aynan mana shu manzilga yaqin bo'lgan 3 km masofada qidiruvchilarni olib borishyapti. Hozirda bu yerdagilarni ma'lum qilishicha 3ta joyga postlar tashkil qilingan favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan va mana shu postlarda hozir nazoratchilar turishibdi. Ya'ni agarda murda suv ustiga halqib chiqadigan bo'lsa, uni ko'rish va qutqarib olish uchun.
27 her günü erta tong saat 6:00'dan 16:00'gacha bo'lgan muddatda qidiruv ishlari olib borilyapti. 16:00'dan keyin havo harorati juda ham pasayib ketishi sababli undan tashqari qutqaruvchilar bu haroratda salomatligiga ziyon yetib qolmasligi uchun ham 16:00'ga qadar hozir mana qidiruv ishlari davom etdi. Lekin bugun natijaga erishilgani yo'q. Qidiruvning 13-chi kunida turibmiz. Ertaga ham qidiruv ishlari aynan mana shu vaqtdan mana shu vaqtga qadar davom etadi va biz ham ertaga qidiruv ishlarida mana shu qutqaruvchilarga va ko'ngillilarga hamroh qilamiz. Voqealar rivojini esa aynan bizning kanallarimizda kuzatib boring. Fikr va mulohazalaringizni albatta kommentariyamizda qoldirishni unutmang.